بسم الله الرحمن الرحيم. Domla bey namazlar haqqında bir aytib bersəngiz deyib. Men hazır oylab qaldım namaz hallar haqqında aytib bersək. Namaz oxuyatkanlar haqqında aytib bersək. Allah subhanahu wa taala Qur'an-ı Kerimdə فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ Ayet-i Kerime'nin tercihmesi, tefsirimiz tercihmesi فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ مِنْ نَمَزْ هَمَّنْ diyen insanlar namaz okuyatken insanlarga biz dozahtan bir vayl diyen vadiyini acirettik deyipti Allah Ta'ala. Namazxonlarga, namoz o'quvchilarga, bomdod peshin asr, shomxutdan, taroviy, qiyomullayl va shunga o'xshagan namozxonlarga Alloh subhanahu va taolo do'zaxdan joy ajratdik, deyapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadisda aytibdilar: "Ashaddun nasi sariqatan" insonlarni ichida eng ashaddiy o'g'rini men sizlarga aytib beraymi, deyaptilar. Biz bir o'g'rini ko'rsak aytamiz, bu sigir o'g'irlabdi, mashina o'g'irlabdi, mol o'g'irlabdi, cho'ntagidan telefonni o'g'irlabdi, pul o'g'irlabdi. Ammo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilar: "Ashaddun nasi sariqatan" o'g'rilarning eng ashaddisi "allazi la yutimmu ruku'ahu va la sujudahu" namoz o'qigan vaqtida rukularini haqqini bermaydigan, sajdalarini haqqini bermaydigan mana bu ashaddiy o'g'ri, deyapti. Birodarlar, har bir amalni ko'rinishi bor va qabul bo'lishligi bor. Payg'ambarlarni otasi Ibrohim alayhissalom biz har kuni tonggi zikrda asbahna ala fitratil islam va ala kalimatil ikhlos va ala dini nabiyina Muhammadin sallallohu alayhi va sallam va ala millati abina Ibrohim hanifan musliman va ma kana minal mushrikin, deb har kuni aytayapmiz. Ala fitratil islam, islom fitratida va Ibrohim alayhissalomni millatida tong ottiryapmiz. Ka'bani kim qurdi degan savol bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib va iz yarfa'u Ibrohimul qawaida minal bayt va Ismoil Ibrohimni uyini arkonlarini, ustunlarini, devorlarini ko'tarayotgan vaqtini bir eslang, deyapti. Va Ismoil yordamchisi o'g'li farzandi Ismoil alayhissalom uy. Uydan maqsad Ka'ba. Ka'bani qurib bitgandan so'ng Ibrohim alayhissalom aytayapti: "Buyurgan Alloh, qurilgan Ka'ba, quruvchi Ibrohim eng afzal ish. Qala robbana taqabbal minna." Aytayaptiki, "Robbana taqabbal minna." Ka'bani qurib bitib, Ka'bani qurib bitib, "Ey Robbim, qabul qil," deyapti. Nima sababdan namoz o'qib bo'libla salom berishimiz bilan astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh 3 marotaba. Nima sababdan desangiz, hozirgi o'qilingan namozimiz qabul bo'ldimi yo'qmi bilmaymiz. Bir kishiga sahobiy roziyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, hattoki mana bu hadisga birodarlar, har birimizga tegishli bo'lgan hadis inshaalloh, mana shu hadisning ismi bor. Ismi musiyus sala, namozini unutib qoldirgan, shoshilib ketgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisning nihoyasida har safar namozingni mana shunday qil va ma'nosi hamma mana shunday qilsin degan so'z chiqadi. Bu kishiga aytdilarki, hadis uzun, eng kerak yerlarini aytib beramiz va hamma yerlari ham kerak inshaalloh. Hadisda aytilyaptiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, namoz o'qimoqchi bo'lsang fa asbighil wudu'a, mukammal tahorat qil dedilar. Mukammal tahorat qil. Mana ba'zi bir odamlar kuzating, tahorat qilayotganini ko'rib qo'rqib ketasiz. Ulamolarimiz aytishadigan, qaysi inson namozda shoshilayotganini ko'rsangiz, bilingki tahoratda ham shoshildi. Yoki teskarisi, qaysi inson tahoratda shoshilayotganini ko'rsangiz, bilingki namozni ham tez o'qiydi. Ikkalasi birga. Namozni tez o'qigan tahoratni ham tez qilib oldi. Tahoratni tez qilayotgan inson ham namozini qanday tez o'qib qo'yadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilar, ya'ni har birimizga tegishli birodarlar. Har birimizga. Bizda hozir shunday bir kasal tarqigan, buni ham eslatib o'tish kerak, masala qilinyapsa, g'ibat haqida gapirilsa, misol uchun falonchi g'ibatchi edi, shularga aytyapti.
yolg'on gapirsa nariga eshitish kerak edi, nariga desa mana bu eshitish kerak edi, men qachon eshitaman? Sahobalar bilan bizni farqimiz shu yerda bo'lib qoldida. Qur'ondan biror oyat tushsa sahobalar menga degan, biror hadis aytilsa menga degan, bizga biror bir masala aytsa falonchi falonchi falonchiga deymiz, yana bir oyat hadis aytilsa narginga tushadi, beringa tushadi, menga qachon tushadi? Shuning uchun o'zimga eslataman, avval va jamoatimizga aytaman, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytyaptilar, namoz o'qimoqchi bo'lsang avval asbiril vudu deyapti, tahoratni mukammal qiling deyapti. Har birimiz shunday qilaylik birodarlar. So'ngra qiblangni topginda va kabbir takbir aytginda qiroat qil va mana bu yerlarni bajaryapmiz. Summirka. So'ngra ruku qil dedilar. Va ruk'u ma'ar roki'in. Iymon keltirganlarni hammasi ruku qilguvchilar bilan ruku qilishadi. Dunyoda ruku qilgan qiyomatda ham ruku qiladi. Qiyomatda ruku qilolmagan demak dunyoda ruku qilmadi. So'ngra mana muhim joyi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hatta tatma'inna roki'an. Mana shu ruku qilganingda xotirjamlik hosil bo'lsin dedilar. 21-chi asrda global muammolardan biri har birimizni hamma ishlarimizni xotirjamlik yo'q. Bolamiz mana ham xotirjam emasmiz, xotinimiz mana ham xotirjam emasmiz, qo'shnimiz bilan ham, mashinamiz bilan, ishimiz bilan, tushimizda ham xotirjam emasmiz. O'yimizni qo'ying, yomon tush ko'rib qoldim deydi. Kecha ham ko'rgan yomon tushni. Demak, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam namozda siz bilan meni xotirjamlikka chaqiryaptilar. Summarga hatta tatma'inna roki'an. Xotirjam ruku qiling deb. Mana kecha bir nimani eshitdim, shu to'g'risida biroq aytib beryapti. Domlasini yaniga borib, domla, meni rukuyimni bir ko'rib qo'ymaysizmi debdi. So'ng ruku qilib bersa, mashaalloh, ruku qilishni qayerda o'rgandingiz desa, urvin qo'yib o'rgandim debdi. Urvin qo'yib belimga ruku qilishni o'rgandim. Men o'zi ustaman, o'ylab ko'rsam, birovni uyiga borib ish qilish uchun urvin qo'yaman ekan devorga, tomga, betonga, mana jalpoq tili meni eliga unda tushuntiradigan bo'lsak, birovni uyidagi 2000, 5000, 50000 pulini olish uchun urvin qo'yaman ekan u, Allohga bo'lgan ibodatimga urvin qo'ymaymanmi? Belimga urvin qo'yib, ayolimga aytdim, qachon to'g'ri bo'lganda aytib qo'yasan, shuna qilib 3-4 marta qo'yib, men belim to'g'rilab olay debdi. So'ngra shunday qilib to'g'ri ruku qilishni o'rgandim debdi. Birortamiz bu ishni qilmaganmiz. Sajda qilganimizda ayolimizga birovga qarab, ustoz, men sajda qilyapman, bir qarab turing, o'ng chap tarafidan qarang deb aytmaganmizda. Biror marotaba Subhana robbiyal a'la deb to'g'ri aytyapmanmi deb aytmaganmiz. Maxfiyda bu ishlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'rgatyaptilar birodarlar. Sen shunday ruku qilginki, rukuingda xotirjamlik his qil deyaptilar. So'ngra qoim bo'l. Sami'allohu liman hamida. Robbana va lakal hamd va bir necha duolar bor. Summa sujud. So'ngra deyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sajda qil. Hatta tatma inna sajidan. Sajda qilganligingni his qiling deyaptilar. Zaynul Abidin Ali ibn Abi Talibdan so'rashdi. Nima sababdan siz tahorat qilayotgan vaqtingizda sizni yuzlaringiz sarg'ayib, bir hijolat bo'lib ketasiz dedi. Qala atadruna bayna yaday man aqif dedi. Men hozir kimni huzurida turishim bilasizlarmi dedi. Men bir kattaroq odamni huzurida turmayman. Robbil alamin Alloh subhanahu va taoloning huzurida turib, hozir men namoz o'qiyman demoqchi. Namozda emas so'z. Kimga o'qilayotganida. Kattaroq odamni huzuriga borsangiz, birodarlar, bir qo'polroq qilib endi tushuntirish kerakda, kattaroq odamni huzurida sigaret chekma desa, shep qo'lidagi odam sigaret umuman chekmaydi yonida. Ichma desa ichmaydi, mana u kiyiming yoqmayapti desa yoqmaydi, kiymaydi. Mana bunday tur, mana bunday o'tir. Odob axloqni qotirib qo'yamiz. Namozni kimi huzurida o'qiymiz? Alloh subhanahu va taolo robbil alaminga o'qiymiz. Annas, insonlar, bu insonlar bugun bor, ertaga yo'q. Mansablar bugun bor, ertaga yo'q. Pullar bugun bor, ertaga yo'q. Do'stlar ham shunday, ota-ona farzand ham shunday. Val baqiyatus solihat. Qoladigan narsa faqatgina solih amallar. Ertaga qabrga tushganingizda do'sting qanaqa edi, otang, akang, ukang yo'q birodarlar. Namozing qanaqa edi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilar: "Avval ma yuhasabu al-abdu yawmal qiyamati as-salah." Qiyomat kunida bandani kitobi ochilganda birinchi bo'lib so'raladigan narsasi namoz dedi. Fa innaja
namozdan najot topsa keyin ehson, sadaqa, yaxshilik, falonchi, pistonchi va qilgan yaxshi amallaringizni hammasi o'zingiz bilasiz tartib bilan so'ngra fa innaja minha dedi. Alloh bandasini o'rtasidagi narsa namoz, banda bandani o'rtasidagisi qondan so'raladi dedi. Birinchi bo'lib Ibn Mas'ud roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga qala ayyul a'mal ahabbu ila Alloh. Allohga suyukli eng yaxshi amal, eng suyukli amal qaysi? Qala as-salatu ala waqtiha. O'z vaqtida o'qilingan namoz dedi. Mana birodarlar shu yerga bir urg'u berib o'taylik. Peshinga ozon aytdi, ishda yuramiz ko'pimiz. Namozni vaqtida o'qimaymiz, yurak siqilish boshlanadi. Masalan, asrga yaqin o'qisangiz 3 rakat yoki 2 rakat bo'lib qolmaydi-yu namoz. Baribir 10 rakat. Baribir mana shu namoz, baribir peshin namoz. Uning ustiga yuraging siqilyapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytibdilar: "As-salatu ala waqtiha." O'z vaqtida o'qilingan namoz. Biz hali ota-bobolarimiz duo qilishar edi. "Wala tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin." Ko'p SSRdagi ota-bobolarimiz shu duoni qilishar. Ey Robbimiz, namozimiz bilan qiyomat kunida yuzimizga qayta urmagin deb. Men uyimga usta solsam, usta u yer belarni qiyish qilsa men nima deyman? Materialni ham men domlaman, mayli to'la demay turay. Materialni ham to'lamay qo'yaverun, nima qilganing bu deyman. Dunyoviy ishda. Ammo Alloh subhanahu va taolo qilayotgan, mana aytaylik hammamiz nimani qoyillatyapmiz namozdan boshqa o'zi? Nima qilyapmiz o'zi hayotda? Shu savol bir bering. Raza katta qilayotgan ibodatimiz bo'lsa namoz. Tobiinlardan keyingi davrda aytilgan ekan, sahobalar bilan bizning farqimiz juda ko'payib ketdi. Bizda namozda qoldingan ekan ular. Buni biz ham bemalol aytaramiz. Bo'lsa namoz. Endi shu namozimiz ham birodarlar o'zimizniki ham boshqalarga ham qarangda. Ruku sajdalari juda ham tez atchot topshirganga o'xshab qoldi. Ya'ni quruna deb keladi hadisda. Qushlar donni cho'qiganday namoz o'qishadi deb. Shuning uchun so'zimiz nihoyasida namozxon birodarlarimizga aytamiz. Hammamiz ham namozxonmiz inshaalloh. Amalimizga kuyaylik. Ozgina qiylanaylik. Men savol beraman o'zimga o'zim. Nima sababdan samovarda o'tirsak 2,5 soat ham charchamaymiz? Bolalar xuddan bo'lib qopti, chiqib o'qib olaylik. 13 minut vaqt ketadi, 14 minut ketadi. Shashilib o'qib chiqib yana o'tiraveramiz suhbatlashib. Kim Robbiman gaplashmoqchi bo'lsa namoz o'qsin degan. Biz Alloh taolo bilan gaplashishlikdan qandaydir zerikamizmi? Yoki uni mazzasini his qilmaymizmi? Qolatil a'robu amanna قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا وَلَمَّا يَدْخُلْ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ Arabiyler biz mumun bulduk degende Allah subhanahu wa ta'ala yok mumun bulmadiler. Endi musulman bulduklar deyipti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem اَرِحْنَا بِهَا يَا بِلَال Ey Bilal bir azan ayetin namaz oku mezzaklaylik dediler. Bizde azan ayetse kutuluş için okulunu yaptı. Aslında namaz yetuvalış için okuladı. Peshinda o'qidingizmi? Qachon yana asrga yetib mazza qilib namoz o'qiyman deyish kerak aslida. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima deyaptilar? Arihna biha ya Bilal, ey Bilal bir ozon ayting, namoz o'qiylik, mazza qilaylik deyapti. Arihna minha bo'lib qoldi bizda. Namozdan boshqa narsalar Alloh subhanahu va taolo o'zi saqlasin. Birodarlar, iymon e'tiqodimizga, bizni taqvoyimizga, xushuvlarimizga eng muhim bo'lgan narsa namoz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana bu hadisni yana bir bor eslatib o'tamiz. Falonchi sen ruku qilsang, xotirjam ruku qilgin. Sajda qilsang, xotirjamlik bo'lguncha sajda qilgin va hadisning nihoyasida bu hadis uzun ko'p yerini aytmadik. Hamma namozingda shunday qilgin dedilar. Hamma namozingda har safar namoz o'qir ekansan, sen mana shunday qilib namozlaringni o'qigin, ya'ni ma'nosi shunda qabul bo'ladi. Bo'lmasam nima? Namoz qabul bo'lmaydi dedilar. As-salatu imadud din. Namoz dinning asosi.